Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, qoidabuzarliklarga chek qo'yish maqsadida yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan doimiy ravishda nazorat rey tadbirlari olib borilyapti. Qoidalarni chetlab o'tgan haydovchilar to'xtatilib, ularga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, tartib va me'yorlar haqida tushuntirishlar ham berilmoqda. Tekshiruvlar davomida poytaxtimizning Chilonzor hamda Uchtepa tumanlarida xizmat olib borayotgan xodimlar tomonidan yo'l belgisining talabiga rioya etmagan, boshqaruv vaqtida xavfsizlik kamaridan foydalanmagan va boshqa bir qancha qoidabuzarliklar bilan harakatlangan haydovchilar yuzasidan tegishli choralar ko'rildi. Yo'l harakati qoidalarining 9-bandi, ya'ni xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan kelganligingiz uchun sizni to'xtatdik, sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman, undan keyin xavfsizlik kamarini taqib etish. 5 o'qirik yo'l belgisiga amal qilmasa, yo'l bermasdan chiqasiz. Ikkinchi qoida buzarligingiz xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan keldi. 9-bandini buzdingiz. Qo'pol ravishda 2 ta qoida buzarlik buzdingiz. Hurmatli haydovchi. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Yo'l harakat qoidalarining 9-bandini buzib, xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan kelyapsiz, hurmatli haydovchi. Xavfsizlik kamaridan foydalanavering. Xo'p, hurmatli haydovchi. Salomat bo'ling, oq yo'l. Taqib oling xavfsizlik kamarini. Xullas, hujjatlaringiz yo'q. Bu yoqda aylandingiz, bu yoqda aylandingiz. Hujjat topa olmadim. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman. Menga qo'yasiz. Bayonnoma, ya'ni oldingizda tegishli hujjatlaringiz yo'qligi uchun bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtinchalik jarimadan chiqib qo'yiladi. Tushuntira oldimmi? 01Q899ZA davlat raqam belgili avtomashina haydovchi to'xtatib tekshirilganda haydovchining me'yoriy hujjatlari yo'qligi sababli avtomashina haydovchisiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi. Lacetti rusumli 01711VPC davlat raqam belgili avtomashina to'xtatib tekshirilganda oldi yon oynalari hamda laboy oynalari tonik yordamida tekshirilganda yorug'lik o'tkazuvchanligi me'yoridan past ekanligi aniqlandi. Belgilangan tartibda avtomashina haydovchisiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, mashina vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi. Yo'llarda to'g'ri harakatlanish yuzasidan qoidalar, tartib va me'yorlar belgilangan. Barcha harakat ishtirokchilaridan mazkur tartibga rioya etishlarini, yo'llarda shoshilmasdan, o'zaro madaniyat qoidalariga ham amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.